Hozir internet olamida shu mana Ramazon oyini ro'zasi haqida ko'proq va Alloh buyurgan ibodatlarni qilmayotganlar haqida ko'proq bularni kim desam bo'ladi? Bularni fitnachilar desa bo'ladi. Xullas dinini buyrug'ini qilmaganlarni kofirga chiqarish degan narsa internetda qimirlab qoldi yana. Qimirlashining sabablaridan bittasi bular shunaqangi mutaassib, ahmoq, johillarki, agarchi olim bo'lsa-da, fosiqlarki, ular tushunmaysiz, odamlarni kofirga chiqarib nima maza qiladimi? Men tushunmayman shu narsani. Haqiqatda tushunmayman. Shunaqa bir takfirchi bilan gaplashib bo'lsam, Qur'on hadisdan tashqari shu savolim mani shu edi. Masalan, mana hozir ko'ylab yurib, savol berib yurib, mani kofir desang, sen maza qilasanmi deb aniq so'rayman. Senga nima kayib shundan? Senga nima kayib? Shunga men javobini ber, shuni bilgim kelibdi. Kür, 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 shirk. Dardi shu. Dardi shu. Roza tutmasangiz kofir bo'lamiz. Buni mishni bekor gapirayotgan yo'q. Birorta olimda og'zidan chiqmagan gap-da bu gap. Dinni bilgan odamdan chiqmagan gap-da bu. Bu degani nima degani? Namoz o'qimaganda ham kofir deydi. Hajga bormaganda ham kofir deydi. Bo'ldi, Alloh farz qilgan ishni qilmaganda kofir deydi. Ha, bizi mazhab boshimizdan boshlab u kishimdan keyingi hamma olimlarimiz nima deydi? Biz ahli qiblani payg'ambarimiz alayhisalomning hadislari bor. La ilaha illalloh degan odamni hech qachon kufr bilan ayiblamaymiz. Sabab biz aqidada, biz e'tiqodda, Maturidiya e'tiqodida gunoh bilan odam kofir bo'lmaydi. Gunoh bilan odam kofir bo'lmaydi. Shuni bilib olinglar. Nimaga buni men alohida londa ta'kid qilib aytayapman? Sabab internet sizda ham bor-da. Men bilmayman hozir ichlaringda kimlar nimani eshityapsizlar, men bilmayman. Lekin o'z uchun bilib oling. Ko'proq buni kufrga chiqaradigan o'sha Abdulloh Zufar ko'proq shu. Maqs takfir takfir shu. Keyin Mahmud Abdulmo'minda ham shunga moyillik bor. Mana internetda YouTube'da ko'ryapman, o'sha kungi jumada hali 3 tasini ismini aytdim, rasmlarni qo'yib, rosa ishlashibdi. Ishlash rosa. Tarqatib olishadi gaplarni, zo'r bo'ladi. Keyin ko'proq endi qala bosib qo'yinglar, nima deydi? Tarqaydigan. Eshitsin hammasi ashular. Tarqat ham men shu narsani. Yana kimdirlar chiqib bir narsalarni gapirib chiqdi. Ey, sen bas, mana keyingi jumagacha 4000 ta gapirib, 4000 xil rolik chiqar. Buni ham ko'rishadi ular hozir Xudo xolasi. Balki ko'rib o'tirgandir. Chunki mana internetga kirsangiz butun dunyo ko'radi, primoy qilyapmiz. Sen bas ikkiting, 4000 ta, 10000 ta gapir, Xudo xolasi sani gaping biz uchun Ruschasiga olsa kopeyka, o'zbekchasiga olsa bir tiyin sallasanlar. Chunki biz ilm o'qidik, o'zimizni aqidamizni juda yaxshi bilamiz, fiqhiy mazhabimizni juda yaxshi bilamiz, iymon e'tiqodimiz nima bo'ladi, qachon zaiflashadi, qachon kuchayadi juda yaxshi bilamiz va xalqimiz ham o'tgan safar aytdi, sallar aytganchalik tupoy emas musulmonlar, alhamdulillah. To'g'rimi shu gapim? To'g'ri. Baralla qo'shinglar shu gapga. Bu to'ppa to'g'ri. Inshaalloh ular aytganchalik biz tupoy emasmiz. O'zimizni aqidamizni, o'zimizni fiqhiy masalamizni to'tta ahmoqni gapiradigan valdir-valdir gapi bilan biz inshaalloh berib qo'ymaymiz. Bunga inshaalloh jonimizni tikib qo'yamiz. U qana harakat qilsa mana mana pul kerak, internetga ham yo'q, mana hozir mana shu primo qilishga ham hazil megabayt ketmaydi, to'g'rimi? Pul kerak. Mana texnikani olganda pul kerak. Ular 100 dollar sarflasa, inshaalloh biz kamida 105 dollar sarflaymiz, Xudo xolasi. Nima uchun? Haq uchun. U 1000 dollar sarflasa, biz 2000 dollar sarflaymiz. Nimaga? Haq uchun. Haqiqatni yetkazish uchun.